Assalomu alaykum, katta kichik aka ukalarimizga. 2026 yil 31 yanvar texnikamiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Instagramda, Telegram sahifamiz bor, kirib yozsanglar, texnika haqida hamma ma'lumotlarni beramiz, narx navolarni ham aytib o'tamiz. Hyundai 155 talik motorlar o'zi американский Cummins bo'ladi. Apparat солярка tanlamaydi, turbo kompressorli, 170 ta ot kuchi. Gidronasoslar o'zi японский Kawasaki, мост lar o'zi немецкий ZES bo'ladi, 4ga 4. Texnikamizni og'irligi 15,5 tonna. Стрела mizni uzunligi adapteri bilan 8 metr. 0,65 ковш i bor, траншейтный bor, qaychi bor, adapteri bor, гидромолот lari mavjud. Texnikamizni ключ lari, filtrlari to'liq jihozlangan, salonlar o'zi шумка qilingan. Жесткий avtomat коробка, monitor, konditsioner, radio sistemalari mavjud. Texnikamizga 2 yil 4000 моточас garantiya beramiz. Kanalimizga obuna bo'linglar. Obuna bo'lganlarga albatta narxlarni по-свойски qilib beramiz. Hammanglarga nasib qilsin, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.